Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlarni bahoriy kayfiyat tark etmasin deya bugungi o'zbek tili darsimizni boshlaymiz. Darsimizning mavzusi dialog va unda tinish belgilarining ishlatilishi. Darsimizning maqsadi dialog va uning yozuvda ifodalanishini, tinish belgilarining ishlatilishini bilib olamiz. Kerim o'quvchilar, sizlar bilan o'tilgan mavzuni takrorlab olsak. Test savollari. O'zlashtirma gap qaysi misolda to'g'ri berilgan? A javob. Professor ertaga majlis bo'lishini ta'kidladi. B esa ko'chaga chiqdi-yu quruq qor bo'roni yuziga urila boshladi. Va javob Jamshidning qo'lini siltab tashladi. G javob Bashorat opa rost aytgan ekan. Ikkinchi test savolimizga diqqatingizni qarating. O'zlashtirma gap qatnashgan qatorni aniqlang. A javob Zamira sinfdoshlari haqida to'lib toshib gapirdi. B javob O'quvchilar mahalliy gazeta va jurnallarga obuna bo'ldilar. Va javob: Bolalar yo'l qoidalariga to'la rioya qiling. G javob: Bashorat Nasiba sovuqdan oyoqlari zirqirab og'riyotganini aytdi. O'quvchilar, siz o'tgangi darsimizda o'zlashtirma gap mavzusi bilan tanishgan edingiz. Albatta, bu test savollarini siz to'g'ri bajara oldingiz degan umiddaman. Demak, birinchi test savolimizni to'g'ri javobi professor ertaga majlis bo'lishini ta'kidladi. Menimcha, siz ham shu javobni belgiladingiz. İkinci savolimiz, o'zlashtirma gap qatnashgan qatorni aniqlang. Bu test savolimizda G javob to'g'ri bo'lib, Bashorat Nasiba sovuqdan oyoqlari zirqirab og'riyotganini aytdi. Topshiriq: Matnni o'qing. Unda nechta qahramonning suhbati bayon etilganini aniqlang. Yozuvda ifodalanishiga e'tibor bering. Bo'ron, jala, quyosh, daryo odamzodning oldiga borishibdi. Ey odamzod, sen bizga bir muammoni hal qilib bermasang, oqibati yomon bo'ladiganga o'xshaydi, debdi quyosh tabassum bilan. Bajonidil javob qilibdi odam. Dunyoda eng zo'r kim? Menmi yo boshqami? So'rabdi birinchi bo'lib bo'ron. Odam bu so'zlarni eshitib, shunday deb javob beribdi. Ahillik, do'stlik bor joyda barcha narsa o'z kuchini yo'qotadi. Daryodan zo'r, jaladan kuchli, bo'rondan qudratli, quyoshdan haroratli bu ahillik, do'stlik, birodarlik. O'quvchilar, matn bilan tanishib chiqdingizmi? Keling, bu matnni birgalikda bajarishga harakat qilamiz. Agar matnga e'tibor bergan bo'lsangiz, ushbu matnda odamzod va tabiat hodisalari bo'ron, jala, quyosh, daryoning o'zaro suhbati bayon etilmoqda. Ahillik, do'stlik barcha narsadan, hattoki kuchli bo'ron u sharros jaladan, toshqin daryodan haroratli quyoshdan ham qudratli ekanligi haqida fikr yuritilmoqda. Odamzod va tabiat hodisalarining o'zaro suhbati bayon etilmoqda. Odatda suhbat ikki kishi orqali quriladi. Lekin ayrim holatlarda
Suhbatda 2 yoki undan ortiq kishi ham qatnashishi mumkin. Demak, ushbu matnda bo'ron, jala, quyosh, daryo hamda odamzodning o'zaro suhbati ifoda etildi. Demak, o'quvchilar, bizning nutqimizda 2 dan ortiq o'zaro suhbatdoshlarning ham suhbati bo'lishi mumkin ekan. Ta'rif: 2 yoki undan ortiq kishining suhbati dialog deyiladi. Nega adabiyot darslariga kirmayapsan? Dedi. Bilamanki, sen bu fanni yaxshi ko'rasan. U indamadi, yerga qarab turaverdi. Yo seni aya biror xususida kamsitdimi? Ochiq aytaver. Yo'q. Nega bo'lmasa darslarga kirmayapsan? O'quvchilar, matnga diqqatingizni qaratdingizmi? Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bu matnda tire tinish belgilari ishlatilgan. Hamda ikki kishining o'zaro suhbati ifoda etilgan. Demak, dialoglarda 2 yoki undan ortiq kishining suhbati ishlatiladi. Dialogning o'ziga xos xususiyatlari mavjud bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Dialog ikki kishining o'zaro suhbati hisoblanadi. Dialogda ba'zan muallif so'zi qo'llanmaydi. Har bir so'zlovchining gapi satr boshidan tire bilan boshlanadi. Tiredan keyin bosh harf bilan yoziladi. Siz bu dialogning o'ziga xos xususiyatlarini albatta yodda saqlang. O'quvchilar, mavzuni tushunib boryapsizmi? Keling, darsimizni yana ham mustahkamlash maqsadida darsligimizda berilgan 324-chi mashq ustida ishlasak. O'qing, dialoglarning yozilishi va tinish belgilarining qo'yilish sabablarini izohlang. Ey zamin, bitmayin ne işin qolgan, betinim aylanib joning halakdir. Sorma, men sho'rlikni shu ko'yiga solgan, tiriklar ishidir, charxi falakdir. Erkin Vohidov she'ridan olingan parcha. Keling o'quvchilar, bu mashqni ham siz bilan birgalikda bajarishga harakat qilamiz. Demak, bu yerda dialog matni berilgan. Dialogda ba'zan muallif so'zi bo'lmasligi mumkin. Demak, bu matnda muallif so'zi ishlatilmagan. Va bunday holatlarda har bir so'zlovchining gapi satr boshidan tire bilan boshlanadi. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, bosh harf bilan yoziladi. Birinchi satrimizda ey zamin. Demak, bu yerda tire bilan dialog matnimiz boshlanadi va bosh harf bilan so'zimiz yoziladi. O'quvchilar, menimcha siz tushunib boryapsiz. Keling, siz bilan keyingi mashqlarni bajarishga kirishsak. Topshiriq 325-chi mashq. Dialogni o'qing, tushirilgan tinish belgilarini qo'yib, ko'chiring. Demak, o'quvchilar, bu matnda tinish belgilari tushirib qoldirilgan. Siz bu matnni avval o'qib chiqing. Va tushirilgan belgilarni qo'yib, matnni ko'chiring. Keling, matnni birgalikda o'qiymiz.
Buyuk Xitoy faylasufi Konfutsiydan shogirdlari so'raydilar. Bir odamni barcha yurtdoshlari sevsa yaxshimi? Yo'q, bu yomon. Agar o'sha odamni barcha yurtdoshlari yomon ko'rsa-chi? Unda yaxshi emas. Agar uni yaxshi odamlar sevib, yomon odamlar sevmasa, bu yaxshi, deb javob beribdi Konfutsiy. O'quvchilar mashqni bajarishga kirishing. Albatta, tushirilgan tinish belgilarini to'g'ri qo'yishga harakat qiling. O'quvchilar, albatta siz bu mashqni to'g'ri bajara oldingiz. Keling yana bir bora sizni bilimingizni tekshirib ko'rsak. Tekshiring. Demak, ushbu matnda birinchi muallif gapi berilgan va undan so'ng 2 nuqta qo'yilib so'zlovchini gapi seriya bilan boshlangan va albatta bosh harf bilan yozilgan. Agar o'quvchilar e'tibor bergan bo'lsangiz, bu gapimizda ana shu tire, so'rov belgisi, virgullar ishlatilgan. O'quvchilar bu matndagi tinish belgilarini qo'yilishlarini siz diqqat bilan tekshirib oling. Keyingi topshiriq, yosh kashtachilar mavzusida dialog tuzing. Aziz o'quvchilar, biz kundalik hayotimizda bir-birimiz bilan so'zlashamiz, gaplashamiz va mana shu so'zlash nuqtai nazaridan bir-birimiz bilan fikr almashamiz. Va shunday fikr almashishlarimizda dialog tuziladi. Keling, siz hozir yosh kashtachilar mavzusida dialog tuzishga harakat qilib ko'ring. O'quvchilar, menimcha siz yosh kashtachilar mavzusida dialogni juda ham yaxshi tuzib oldingiz. Keling, namunadagi ko'rsatilgan yosh kashtachilar dialogi bilan qiyoslab ko'ring. Nafisa, sening kashtang juda chiroyli chiqibdi. Rahmat, ustoz. Sanobarga qarab ustozi shunday dedi. Sen esa tikayotgan bu kashtangda yorqinroq ranglardan foydalan. Xo'p bo'ladi ustoz. O'quvchilar, bu berilgan dialog matni sizga namuna sifatida berildi, lekin siz menimcha bundan ham yaxshiroq dialog matnini tuza oldingiz. Barakalla o'quvchilar. O'quvchilar, endi men sizga uyga vazifa berib o'tsam, 326 mashq. Tabiat qo'yniga sayohat mavzusida dialog tuzing. Dialogdagi eng sara gaplarni tinish belgilariga to'la rioya qilgan holda daftaringizga yozing. Demak, o'quvchilar, siz dialogdagi tinish belgilarini qo'yilishiga rioya qilgan holda mashqni bajarishingiz kerak bo'ladi. Mana aziz o'quvchilar, ayni daqiqalarda o'zbek tili darsimiz uchun ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Keyingi darslarimizda sog' omon uchrashguncha xayr.